qachon jaku bo'lmagan. Men asli jakarn aslidanman. Ular juda badbashara qaroqchilarga o'xshagan badboy. Yuber tog'ang qaroqchi emas, Jakoy ham juda madaniyatli odam. Yuber, Jakoy, sizlar tashqariga chiqinglar. Bolalar bezovta bo'lishyapti. Ular bosqinchilar. Xayrli tun. Eshikdan nari turinglar. Bolalarni qo'rqityapsiz. Jean-Pierre, bolalar sening dodlashingda qo'rqishyapti. Yaxshilab cho'milinglar, oyoqlaringizni rosa ishqalang. Sovunni har turdan bor. Kiringizni yaxshilab ketkazing. Sizlarni yolg'iz qoldiraman. Oyog'imizga nima qildi? Bilmasam, bu yovvoylar hamma narsadan nolayverar ekan. Suv isib ketibdi. Qani, moydan surtkinchi. Jakoy, badanimni ishqala. Yumshoq toshlar g'alati ekan. O'shanda ishqala. Bo'ldi, chiqa qolinglar. Men poklanib bo'ldim, endi sen cho'mil. Yo'q, hasratim, majburlamang. Daryoga bir tushib chiqqanimga 2 yil ham bo'lgani yo'q. Men poklangan suvdan bahramand bo'l. Suv juda qaynoq-ku. U yerda nima qilishyapti? To'polani bas qilinglar. Hech gap yo'q. Ana u yaramasni cho'milishga bazor ko'ndirdim. Gulxan oldida o'tirib qurinib olay. U meni atrimda cho'milibdi. Shishasi 6000 turadi. Voy, suvni to'kib yubormang. Sening intizoring man, go'zal malikam. Jang jadalga ketaman, asal malikam. Tiens désolé jusqu'en bastaille. Yo, meni sabrim chidamaydi. Ortiq toqat qilolmayman.